Oho, yangi programma chiqibdi. Gapirayotgan odamga shu knopkani bossanglar, 60 sekund gapirmay qotib qoladi. Sinab ko'rish kerak. Islombek, o'g'lim, kecha bog'chada yodlagan she'ringlarni manga aytib ber. Baqga, baqga. Rostdan ham ishlayotgan. Onasi! Jo'ngizmi, adasi? Qayerda yuribsiz? Yo'lda. Adasi? Qaranglar, zo'r kiyim ekan. Madinaxon, telefon o'ynayverasizmi? Bir chekkaga kirib olib, ovqat kim qiladi? Jonimga tegdi telefon o'ynashingiz. E, nimaga menga hadeb osilib olgansizlar? Uni qil, buni qil. Kelin sizlarga xizmatkormi? Hali ovqat qilmadingiz, hali uy yig'ishtirmadingiz, bolalarga qarang, eringizga qarang. Ana qaynsinglim bor-ku, qizingizga ayting, qo'l oyog'i bor, uni qilsin. Siz ham katta xotinsiz-ku, bitta ovqat qilishni bilmaysizmi? Faqat menga osilib olgansizlar. Telefon ham o'ynab bo'lmaysizlar dastinglardan. Nima dedingiz? Qanaqa eshitdingiz, oyijon? Eshitdim hammasini. Karmasman. Oyijon, eshik mana shu yoqda. Mana shu yoqda eshik. Hech qanaqa texnika qaynonaligi ishlamaydi.